Hurmatli ota-onalar va aziz o'quvchilar, xabaringiz bor. Joriy yilning 22-oktyabrdan boshlab 2025-2026 o'quv yili doirasida Mening maktabim loyihasining birinchi bosqichiga start beriladi. Faol o'quvchilarni rag'batlantirish maqsadida Mening maktabim o'zgarishlar mendan boshlanadi shiori ostida eng qiziqarli loyiha tanlovi o'tkazilishini mamnuniyat bilan e'lon qilamiz. Tanlov 2 yo'nalishda tashkil etiladi. 10 ta eng qiziqarli loyiha, ijtimoiy tarmoqlarda yoritilgan 10 ta eng yaxshi videorolik, eng faol ishtirokchilar maxsus sovg'alar bilan taqdirlanadi. Taklif kiritish jarayonida o'quvchilar namunaviy loyihalardan tashqari mustaqil ravishda ishlab chiqqan loyihalarni ham taqdim etishlari mumkin. Shuningdek, istalgan o'quvchi o'zining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasiga Mening maktabim hashtagi ostida videorolik joylashtirishi va unga ilova qoldirishi mumkin. Videoroliklar orasidan eng ko'p layk to'plagan materiallar saralanadi. Mazkur tanlov o'quvchilar o'rtasida Mening maktabim loyihasining ommalashuviga xizmat qiladi hamda ularning o'zaro muloqot va ijodiy hamkorlik platformasiga aylanadi. Faol bo'ling, o'z maktabingiz uchun tashabbus ko'rsating, imkoniyatni qo'ldan boy bermang.